Assalomu alaykum, Paxtabod Motorist obunachilari, akalar. Так, bugun ishlarimizdan Matizni полностью колодка, подшипник, sanilar ham yetib kelgan ekan. Teshayib ketgan ekan. Xudo xohlasa, hozir bitta перекачкасini qilamiz. Olib chiqdingizmi? Mana shularni ham mana yangi qo'yib qo'yapmiz, xudo xohlasa, shu ishimiz chiroyli bo'lishi uchun. Like, подписка, obuna bo'lish esdan chiqmasin, akalar. Yo'qotib qo'ymaysizlar. Qo'llab-quvvatlab tursanglar, xudo xohlasa, bundan ham qiziq videolar xudo xohlasa olamiz.